Assalomu alaykum, Rustamjon Uz kanalining hurmatli obunachilari, chorva ishqibozlari, buqa ishqibozlari, buqacha ishqibozlari. Hurmatli obunachilar, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on Saroy qishlog'iga yetib kelganmiz. Shu yerda sotiladigan buqachalarimiz bor. Bir qator hammasini narx-navolar bilan yoritib beramiz. Hurmatli obunachilar, 10 million atrofida buqachalar qidiryapsizlarmi? Mana shu videoni oxirigacha ko'rib, albatta layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xo'p, ko'chatidan keladiganlarga ko'chatidan ham kelibdi. Xullas, yangi xonadonga kelganmiz, akalar. Bir qator hammasini narx-navolarni yoritib beramiz. 27 noyabr, hafta kuniga payshanba, 2025-yil. Xo'p, so'z navbatini akamiz o'zlariga beramiz. Assalomu alaykum. Alaykum. Suyumsiz aka, charchamayapsizmi? Xonadonimizga xush kelibsiz. Rahmat. Tuzukmisiz? Bizni sizni kanalingizda yangimiz. Xudo xohlasa, imkon qadar. O'z umuman YouTube olamida yangisiz. Umuman YouTube olamida yangimiz. Gap. Birinchisi. Xudo Nechi bosh xohlasa- endi bugungi? Bugungi 10 bosh, xudo xohlasa. 10 bosh. Hammasi buqacha. Hammasi buqacha. Yemoq ichmoqlar sinidan o'tdimi? Ha, yemoq ichmoqlari, xudo Nima xohlasa. berdingiz? Hop. Somon, poxol, silos, Silos ham yerar ekanmi? Kepak. Ha. Xullas, tosh bilan kesakdan bo'lak hamma narsa yeydi. Hay, yashang. U yemoq ichmoq, xudo xohlasa, haligisi yo'q. Ijodati. Gap so'z yo'q. Boshlardik. Qaysi tomondan boshlaymiz? Xo'p, Rustamjon. Mana shu kattalar tomondan boshlaylik, Ketdi. ulardan. Dastlabki xizmatlarga nima deymiz? Dastlabki xizmatlar. Xo'p, ha, imkon qadar vodiy bo'ylab, xudo xohlasa, dastlabkasini qilib beraveramiz. Vodiy bo'ylab. Endi tog'ni u yog'iga kelishamiz, xudo xohlasa. Gap so'z yo'q. Imkon qadar kelishamiz. Imkoniyat bo'ladi, ha? Imkoniyat qilinadi. bo'ladi. Ey, telefon qilgan odamdimi ishi bitadi, Rustamjon. Ha, gap yo'q. Bu birinchisiga, xudo xohlasa, qaytarish bo'lmaydi. Bo'ldi. Bonus bonuslari bilan Bonus bo'ladi. bonuslari bilan qilib beramiz. Qani, ketdi birinchisidan. Xo'p. Metrimiz bormi, yo'qmi? Metrimiz bor. Bular o'lchangan. Ha, o'lchanganmi? Ha, o'lchangan. Bo'ldi. Ha, Nechi? yana bir o'lchab beraveramiz. Necha? Ha, bular 95 plyus bular. Ha, metr. O'lchamay qo'ying, o'lchangan bo'lsa. Ha, bular mana metrimiz bor, o'lchaganmiz. 95 plyus. 95 plyus. Ha, uchalasi. Necha, Ha. uchalasini bitta aytamizmi? Uchalasini bitta aytamiz, Rustam. Mana shu yerdan bitta varaqlab qo'ying. Kitob varaqlaymiz shuni. Qani? Tortib, tortib. Xudo xohlasa, ko'chati Mana. sifati, xudo xohlasa, Molni yaxshi. Ketdi. Mana ikkinchisi. Buni ikkinchisi. Buni ham ochib yuboringchi endi. Buni bir ko'ringda. Badanida gardi yo'q, xudo xohlasa. Bir haligisi yo'q. Hurmatli obunachilar. Ha, mana buni uchinchisini ham ko'ring. Sifatini Bo'yini ko'ring. nechi dedik, bo'yini? Xo'p. Yerdan balandligi? Ha, bular 95 plyus. Ha, mana 95 plyus. 95. Bunisi Ha, 95. 95 dan olsin, Rustamjon. Bo'ldi, gap so'z yo'q. 95 dan olsin. Bular mana 99, tamam, ular 98, 99. Ha, mana 95. Ha, men chichak haligisini kamimini aytyapman. Bo'ldi, gap so'z Ha, yo'q. 95 dan olsin. 1 santimetr. Demak, mana ikkalasi 1 metrga yaqin, bittasi 95 ekan, hurmatli obunachilar. Qani, narxini aytingchi? Xo'p, Rustamjon, uchalasi, ha, 12 dan kami bor. 12 milliondan Ozginadan kami bor, ha? Ha. O'tib berasizmi? O'tib beraman. Qancha o'tib berasiz? Bir ola aytsak bo'laveradimi? Yo telefon qilishsinmi? 200 ming o'tib beraman bu. 11 million 800 dan 11 million 800 dan. Ketdi. Gap so'z Telefon yo'q. qilsa, yana chapcha xayrini qilib beraman. Bo'ldi. 11 million 800 ming so'mdan, hurmatli obunachilar, buqachalarimizga narx qo'yildi. Ketdi navbatdagilar. Xo'p, bular. Bularni ham ko'ring. Bular oyoq qo'llarini ko'ring. Oyoq qo'llari ham baquvvat. Bunisi ola порода dan. Buni ikkalasini bitta aytaylik. Jupiga. Jupiga aytaylik. Hop, nechi puldan? Bular 11 million. 11 milliondan kami bor, ha? 11 milliondan kami bor. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Ketdi. Bularni o'zi bahosi juda yaxshi bo'ldi o'zi vallahi. Ha, zo'r, zo'r, zo'r. Yengilroq qo'ydik. Ha, navbatdagilar. Bular bu ikkalasi. Bu Bir jup. ikkalasini yengil qilib beraymi, Rustamjon? Ha, bo'ladigan yengil oxirini ayting. Imkoniyat qadar. Ha. 10,5ni ozginadan xayr qilib beraman. 10 million 500 mingdan xayri bor, ha? Xayr qilib beraman. Bo'ldi, gap 10 so'z million yo'q. 500 mingni ozginadan. 10 million 500 ming so'mdan, hurmatli obunachilar, xayri kami bor. Aloqaga chiqarasizlar. Xo'p. Ketdik endi ko'chati zo'ridan keladiganlarga. Mana shu yerda zo'rlardan kelibdi. Bitta yerda yechingchi. Qani? Yetalab qo'yingchi mana shularni. Uchalasi ham ola ekan, Ola akalar. порода. Mana bu birinchisi. Bu birinchisi. To'qolmi, shoxi yo'qmi buni? To'qol bu. Shoxi bor. Haligi nima? Kuydirilganmi? Ha, yo'q, shoxi bor. Kichkina. O'zi kichkina. Bo'ldi, gap Haligi so'z yo'q. qimillab turibdi o'zi. Bu mana shu tug'ma to'qol desa ham bo'ladi. Xo'p, birinchisi bu. Bu birinchisi. Bo'y bastilari qanaqa? Xo'p, bo'y bastilari 1 metr desak bo'ladimi? 1,6 atrof 1,5. chiqyapti. 1,5ga deylik, 1,5, Bo'ldi. 1,4 deylik. Bo'ldi. Ha. Ketdi, 1,4ga. Xo'p. Puli nechi pul? Xo'p. Pulini yakkalab aytaymi oldin yo o'ptim bitta uchalasini Yo'q, bitta yakkalab aytaymi? aytavering. 13,5. 13,5. 13,5. Kami bor a? Ozgina kami bor. Gap so'z yo'q. Xayrini qilib beramiz. Hurmatli obunachilar, 13 million 500 ming so'm kami bor. Aloqaga chiqaverasiz. Xo'p, navbatdagisi. Hop. Ikkinchi buqachamiz. Bu ham bir bo'lakcha. Buni ham bir o'zini bir haligisi bor, bo'lakcha. Mana oldi yelkasi keng ekanda. Mana oldi haligilari ham keng. Bo'lakcha bu ham. Hop. Mana orqasi ham. Hop. Korobka ham zo'r ekan. Korobkasi ham. Nechi pul bunga? Buni ham 13,5. Bu ham 13,5. Bu ham 13,5. Kami bor a? Kami bor. Bo'ldi. Savdosi bor, hurmatli obunachilar, 13,5 Hop. million. Rustamjon, bunimiz fermadan chiqqanlar. Aha. Ferminday variantlar ham bor ekan a? Ko'rinib o'stira deydimi? Mhm. Ha, bunisi fermadan chiqqan. Hop. Ha, bo'ylari 1,8. 1,8 a? 1,8. 1,10 1,5ga deylik. 1,5 Hali plus. og'an odam ham xursand bo'lsin. Voy yashang. Og'an odam ham haligi 1,10 degan narsa 1,5 To'g'ri. borsin. Xuddi shunday. Mana. Xo'p, puli nechi pul buni? Xo'p, buni yakkaga 14 million. 14 million Ha. kami bor. Kami bor. Uchalasi bir yerga olibdimchi? Uchalasi bir yerga 13,5 ming. Uchalasi bir yerga 13,5 dan. 13,5. Ha, bu ham 13,5 ga ketaverar ekan. Demak, Xayrini nari qilib ikkitasiga buni ham qo'shib olinsa 13,5 Agar dan uchalasini xayri bor. bitta deyishsa, Gap so'z yo'q. xayrini qilib beramiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, shu. Yakunlayveramiz a? Yakunlayveramiz endi. Mana mollarni bir Bugungi qator shu. tanishtirib chiqdik. Aha. Yangi partiya qachon keladi? Xo'p, endi xudo xolasa bularni yangilasak, 2-3 kunda xudo Ha, xolasa yana keladi. Gap so'z yo'q. Hurmatli obunachilar, yakunlayveramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on saroy qishlog'ida bo'ldik. Layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.